Sharq mamlakatlarida Amir Temur nomi aql bovar qilmaydigan falakning gardishi bilan yo'g'rilgan. Uning qabri ziyoratgohga, qilichi esa bahodirlik timsoliga aylangan. Ammo bugun Samarqandda buyuk Jahongirning qabrini ziyorat qilishi mumkin bo'lsa-da, qilichi esa qayergadir g'oyib bo'lgan. Temuriylar tarixi davlat muzeyining burchagidan o'rin olgan 22-chi vitrinada bir surat bor. Damashqiy qilichning surati. Uning tagiga qisqagina izoh yozilgan. Amir Temur qilichi. Suratda Damashqiy qilichning sopi va bir qaritcha qismi aks etgan. Uni ko'rgan kishida dafatan shunday fikr tug'iladi. Bu qilich foto tasvirga olinganiga qaraganda hozir ham mavjud ekan. Xo'sh, Sohibqiron bobomizning qilichi qayerda saqlanmoqda? Sohibqiron tuzuklarida shunday yozgan. Qilich ko'tarib, jang maydoniga otildim va shu tariqa dunyoda nom chiqardim. Naql etilishicha, Sohibqironning padari buzrukvori Amir Tarag'ayga tushida nuroniy bir zot qilich hadya qilgan ekan. Amir qilichni qo'liga olib, havoda o'ynatganida qilich yuzidan taralgan nurdan olam yorishib ketadi. Amir Tarag'ay tushini piri Amir Kulolga aytganida, u bir o'g'il tug'ilishini va qilich bilan dunyoni fath etib, Islom va iymon uchun katta ishlarni amalga oshirishini bashorat qilgan. Amir Temur tarjimai holda aytishicha, hayoti mobaynida 5 narsaga qat'iy e'tiqod qo'yib, ularga doimo amal qilgan. Alloh, tafakkur, qilich, iymon va kitob. Sohibqiron yoshligidan qilich kuchi ustuvor bo'lgan muhitda o'sib ulg'aygan. Ammo islomiy ta'limotni chuqur o'zlashtirgan Amir Temur, Amir Kulol va Abu Bakr Toyobodiy kabi piri komillarning nasihatlariga amal qilib, harbiy qudratni adolatga xizmat qildirgan. Qaysi ishni chora yu tadbir bilan bitirishning iloji bo'lsa, unda qilich ishlatmadim, deydi Sohibqiron. Amir Temur qilich o'ynatish mahorati tufayli hayotidagi juda ko'p qaltis vaziyatlardan sog'-omon chiqishga muvaffaq bo'lgan. Sharqning mashhur bahodiriga xos ravishda Amir Temurda safarlar, kichik janglar, yirik muharabalar va rasmiy tadbirlar uchun bir nechta qilichlar bo'lgan. Ulardan eng mashhuri Damashq po'latidan yasalgan va dastagiga olmoslar o'rnatilgan qilich edi. Manbalarda Amir Temur qilichi haqida shunday ma'lumotlar mavjud. Tig'i Damashq po'latidan ishlangan. Dastasi va qini yoqut, zumrad va olmoslar bilan bezatilgan. Jang paytida qilich g'animlarga sehrli o'lim qo'shig'ini kuylardi. Hamlasi esa dahshatli jarohatlar keltirardi. Aynan mana shu qilichi bilan Amir Temur 1402-yilda o'zining eng xavfli dushmani Turk sultoni Yildirim Boyazidga qarshi jangga otlangan edi. Afsonalarda aytilishicha, Sohibqiron mag'lub Turk sultonini vafot etguniga qadar temir qafasda ushlab turgan va ovqatlangan kezlarida o'ziga xizmat qilishga majbur etgan. Qilichim o'tkir bo'lsa-da, o'ylab qinidan chiqardim. Shirin so'z aytib, g'animning iymon topmog'iga yo'l ochdim, degan edi Amir Temur. 1405-yilning 18-fevral kuni Shom bilan Xufton orasida o'tirar hokimi Berdibekning saroyida buyuk lashkarboshi, davlat arbobi Amir Temur ibn Tarag'ay kalimai toyibani takrorlab, aziz jonini yaratganning qo'liga topshirdi. Xitoy ustiga yurish rejasi Sohibqironning vafoti tufayli bekor qilindi va uning jasadi Samarqandga olib ketildi. Buyuk Sohibqiron o'zi vasiyat qilganidek, Go'ra Mir maqbarasiga,
ustozi Said Baraka qabrining oyoq tomoniga dafn etildi. Tarixchi Ibn Arab shohning yozishicha, dastlabki vaqtlarda Amir Temurning qabri ustiga uning qimmatbaho liboslari yopilgan. Xonaning devorlariga esa uning jangovar yaroq aslahalari osib qo'yilgan. Bu jihozlarning barchasi qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan bo'lib, eng arzonining bahosi bir viloyat solig'ining bahosiga teng kelgan. Gumbazning chiptida esa osmondagi yorqin yulduzlar misoli oltin va kumush qandillar osilib turgan. Maqbaraning ichiga ipak va baxmal gilamlar to'shab qo'yilgan. Maqbara ichini bunday ochiqcha narsalar bilan bezash shariatga to'g'ri kelmasdi. Shuning uchun 1409-yilning may oyida Samarqand taxtini egallagan Shohruh Mirzoning buyrug'i bilan bu yerdagi ochiqcha ashyolar yig'ishtirilib, qimmatbaholari xazinaga topshirilgan. Balki ularning ichida sohibqiron qilichi ham bo'lgandir. Har holda maqbara ichidagi qimmatbaho buyumlar 1409-yilgacha turgan bo'lsa, demak, isrofgar shahzoda Xalil sultonning hukmdorlik davridan talofatsiz chiqqan deyish mumkin. Tarixiy manbalarda Amir Temur qilichi va yaroq aslahalari to'g'risidagi ma'lumotlar uning vafotidan so'ng oradan 300 yildan ziyod vaqt o'tgach yana tilga olinadi. 1740-yili Eron shohi Nodir shohning qo'shini Samarqandni bosib olganida qo'lga kiritilgan o'ljalar qatorida Amir Temurning qilichi, sovuti, Amir Temur jome masjididagi 7 xil madan qotishmasdan yasalgan darvoza va hatto qabrga o'rnatilgan yashil tosh ham to'p kanorasiga ortilib, Mashhadga olib ketilgan. Bu haqda Nodir shohning saroy muarrixi yozib qoldirgan. Ko'p o'tmay yashin toshi o'z joyiga qaytarilgan, ammo darvoza, sovut va qilichning daragi noma'lum. Qilich haqidagi keyingi ma'lumot o'tgan asrning boshlariga tegishli. Amerikalik olim Avram Valentin Williams Jackson o'zining Fors o'tmish va hozirgi zamon nomli asarida Amir Temur qilichini 1903-yilda Tehrondagi saroy muzeyida ko'rganligini yozib qoldirgan. Saltanat tonini kiygach, tinchlik-u sog'ligim ketdi. O'z to'shagimda rohatda uxlash huzur halovatidan voz kechdim, deb yozgan edi sohibqiron bobomiz o'z tuzuklarida. Afsuski, hukmronlik taxtiga o'tirgan keyingi sulolalar g'aflat uyqusiga berilganlar. Vaholanki Amir Temur o'gitlari barcha avlodlar uchun birdek dasturamal bo'lishi lozim edi. Bugun Amir Temur qilichi Tehrondagi tarix muzeyida saqlanmoqda. Qilich Damashq po'latidan ishlangan bo'lib, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. G'ilofi charmdan tayyorlangan. Dastasida Sohibqiron so'zi yozilgan. Taqdirni qarangki, Turon sultoniga tegishli bu qilich Jahongirning vatanidan yiroqda turibdi. Uni keyingi avlodlar saqlay olmadilar. Sohibqiron vasiyat qilganidek, nomus va sharaf bilan tuta olmadilar. Bu bebaho merosga munosib egalik qila olmadilar. Sohibqiron qilichi u osoyishtalik, omonlik va adolat shamshiri. U qaysi yurtda bo'lsa, o'sha yerda qudrat, osoyishtalik, to'kinlik va adolat ustuvor bo'ladi. Orzuga aytdi. Bu qilich istiqlolga erishgan avlodlarga qaytarilsa, naqadar ulug' ish bo'lardi. Bu qilich qarshisida mustaqil yurtimiz askar o'g'lonlarining harbiy qasamyod marosimlari o'tkazilsa, naqadar yarashardi.